Yesam maylimi? Yeb qo'ymayman. Yesam mayli, yeyish niyatim yo'q. Kiravering. Necha hozir o'zim. Kameraga. И kelin kuyovchalarni ko'rding. Ber so'zni. Xo'sh, baribir nega meni boshimga urib, Ha, bagajga solib давай, nimani kelganingni bergin? aytmading? Och qolgandirsan. Och qoldim, bilaman. Ber. Nega meni boshimga urib, bagajga solib kelganingni aytmading? Men mani yashab keldim, to'g'richalar bilan. Men unaqa ish qilganim yo'q. Sizni sog'inib ketdim. Ko'ra olmayapman, sizni topa olmayapman. Qayertasiz desa bo'ladi. Bo'ldi, qiling. Men unaqa ish qilganim yo'q. Men unaqa ish qilganim yo'q. Unda men qanday qilib bagajga tushib qoldim? Aynan seni bagajingga. Bagajga buving solib qo'ymagandir. Ber. Men qayerdan bilay? Minib kelgan mashinang senikimi?